Shu qo'limizni videoni oxirida narxini aytaman-da. Siz birinchi uyni ko'ring, qilingan mehnatni, qilingan ishlarni ko'ring-da. Keyin oxirida, oxirgacha ko'rib, kommentariyada yozib qoldiring, narxiga arzidimi yoki yo'qmi. Nazarbek Arka mahallada joylashgan. Ikkita yonma-yon bo'lgan, bittasi уже sotilib bo'lgan. Atrofimizda ham mana yangi-yangi xonadonlar Nazarbekni kiraverishida postda qurilayotgan masjid shunda hovlimizdan ko'rinib turadi. Bu degani postdan uncha uzoq emas. Postdan uyimizning eshigini tegigacha 1 km. Yangi mahalla ko'rayotganlaringiz. Hozir endi sizlarga ichkari tarafini video obzorini qilib beraman. Qani bismillahir rahmonir rahim. Xonadonimizga kirib keldik. Ikkita katta mashina hovlimizga bemalol qo'ysa bo'ladi. Kirganimizda bu yo tarafda o'ng qo'limizda yashil maydonimizda qilingan. Tashqari tarafimiz uchun sanuzillarimizda qilingan. Xullas darvozani ham yaxshisi, ya'ni sifatlilari qo'yilgan. O'z darvozasidan ham bilsanglar bo'ladi. Keyin yana bu xonadonimizni tegiga, betoniga, fundamentiga keladigan bo'lsak, ikkita yonma-yon bo'lgani bilan padushkalari alohida qurilgan. Ya'ni hovlini olib buzib tashlasangiz, qo'shnining uyiga hech narsa qilmaydi. Endi men sizlarga hozir ichkari tarafdan planirovkamizni ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Shunda kirib keldik uyimizga, o'ng qo'limizda oshxona joylashgan. Nimaga eshigi yo'q deb birinchi savol berishingiz mumkin. Bu yerda razdvijnoy eshik qo'yib yuborish umuman muammo emas. Shuni xohlasangiz qo'yib qo'yasiz, xohlasangiz shunda qoldirasiz. Kuxoni garnitur qo'yish uchun bu yerda sharoitimiz qilingan. Bu yon tarafimizda bemalol uydagilar bilan maza qilib ovqatlanib o'tiradigan joyli uchun sharoit qoldirilgan. Panoramali oynalar shunda hovlimiz tarafga qaragan. Kirib keldik. Chap qo'limizda ikkinchi qavatga chiqur ushimizda perillalar temir o'rtasi oyna bo'lib juda chiroyli chiqqan. Mana mana bu yerdagi rigelimizga ham, stoykamizga ham oynali rombik qo'yishdi, juda chiroyli chiqibdi. Keyin shunda kirishimiz bilan o'ng qo'limizda bo'lsa bitta zalimizni joylashgan. Katta zal, oynalarimizni orqa hovli tarafga qarangan. Rangi ham ko'rayotganingizdek nejni ranglardan foydalanilgan. Akkuratni. Ko'zni charchatadigan hech narsa yo'q. Ko'rayotganingizdek juda chiroyli chiqqan. Bu yerda podvalga tushirishimiz va yo'ligimizdan shunda o'tganimizda bo'lsa, bu birinchi qavatimiz uchun mo'ljallangan yotoqxona spanlamizda yosh kattalar uchun. Keyin bu yerda orqa hovlimizga chiqadigan sharoitimiz qoldirilgan. Orqa hovlimizda ham bemalol yozgi oshxona qilsanglar bo'ladigan sharoiti bor. Bu yon tarafda, ya'ni chap tarafimizda bo'lsa, uyimizni isitish tizimi joylashgan xona, ya'ni katelnisi joylashgan. Mana shu 250 kvadratda shu xonadagi tizim ishlatadi. Zo'r tarafidan yana bittasi uyimizni 100% to'pli pol qilingan podvoligacha, undan tashqari dopolnительный radiatorlarimizgacha qo'yilgan. Birinchi qavatdagi spanlamizni bo'lsa shunday yonida birinchi qavatimiz uchun общий санузел o'zini dushovayasi bilan joylashgan. Tepada 4 ta xona. Birinchisidan boshlaymiz. Chiqdi o'ng qo'limizda bolalar uchun mo'ljallangan spanni. Oynalarimizni shunda hovlimiz tarafga qaragan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu уже katta yotoqxonamiz. Yonimizdagi jetski bo'lsa, bunisi уже kattalar uchun mo'ljallangan spanlamiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa oynalarimiz oldi tarafga qaragan. Keyingi xonamizga keladigan bo'lsak, bu ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Sirasi o'zining ichida mana sanuzel, dushvayasi bilan joylashgan va shunday yonida bo'lsa yotoqxonamizni o'zi joylashgan. Oynalarimizni orqa hovlimiz tarafiga qaragan ko'rayotganingizda yorug'lik tushishlari. Ikkinchi qavatimiz uchun mo'ljallangan общий sanuzelimiz o'zining dushvayasi bilan qilingan. Kafellar ham oppoq ranglarda tanlangan sanuzelda, yaxshida shunisi ko'zni charchatmaydi. Keyin yonimizda bo'lsa bu 4-chi yotoqxonamiz. Shunda 2-chi qavatda o'zida 4 ta yotoqxona. Pastda bo'lsa bitta zal va bitta spanlamiz bo'ldi. Ya'ni bitta oshxona, shunda umumiy 6 ta xona. Binoimiz 250 kvadrat. Podvolimizda bo'lsa bitta katta zalimiz bor. Mashina eng pastdagi xonamiz. Jiloy, bu ham to'pli pol. Xona qilib foydalansa bo'ladi. Xolisilik zal, xolisilik bu yerda bitta sport zal yoki kinoteatr qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Oynalarimiz bor, havo aylanadi, yorug'lik tushadi. Narxini 159 ming dollar so'ralyapti. Azgina o'tib beradigan joyi bor. 201 sotu 250 kvadrat. Ko'rayotganingizdek, akkuratni qurilgan. O'zi qurilish tushunadigan odam ichiga kirgandachi bitida tushunadi qanaqa xonadonni qurilganini. Joyi egalarining telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldirdik.